that me and Osioma, oye, isizdam, me sizni aldaganidim, men dunyoman deb. Meni kechirganmisiz, oye? Osiyo. Dada, Osiyoman. Sizni qiziz, Osiyoman. Sizni qizizman. Qancha qiynaldim sizlarni qidirib. Qizim. Biz insonlarni ma'lum bir rishtalar bog'lab turadi. Mana shu bog'liqlik sabab oila degan eng mustahkam qo'rg'on, eng iliq maskan mavjud. U har birimiz uchun eng birinchi va eng ishonchli himoyadir. Ikkinchi ota serialimiz shu haqida hikoya qiladi. Bu bilasizmi, o'sha aytganimdek qaytar dunyoda, misol uchun ota-ona nuqtai nazardan qaraganingizda ota-onasi yomon ish qilmagan, farzandini kelajagini o'ylagan. Lekin o'sha yoshlar nuqtai nazardan qaraganingizda albatta ota-ona yomon salbiy obrazda ko'ringan. Ota-ona xato qilmagan, Aziz shunchaki o'zini oilasida ko'rgan narsani keyinchalik o'zini hayotida qaytargan, chunki Azizni otasini onasi ham uni onasiga uylanishiga o'sha qarshi bo'lishgan bir paytlari. Keldilarmi kuyov bola? Keldim dada. Bu nima qilganing? Ha? Bu nima qilganing? Qachondan bunaqa katta bo'lib qolding? Ha? Biz hamma narsaga o'zing qaror chiqaradigan bo'lib qolding? Biz Osiyo bilan Zaksga qog'oz topshirib keldik. Nima? Hammasiga mana shu yetimcha aybdor. Oyi, Shodiya. O'zingni bos. O'zingni bos. O'zingcha katta ish qilding-da? Katta yigit bo'lib qolding-da? Bizni oilamizni shanini o'ylamadingmi? Kim bu? Qayerdan kelgan? Ota-onasi kim? Dada. Menga farqi yo'q. Senga farqi yo'q bo'lsa, bizga farqi bor. Nima qilib qo'yganingni bilasanmi? Serial haqida gapiradigan bo'lsam, qarang, agar butun serialni o'sha 100% deb bilsa, menimcha 40% bu mahorat ketsa kerak. Endi qanchalik bilmayman, o'z baho bera olmayman. Bir 15% balkim tashqi ko'rinish. Bunga o'zim baho bera olmayman, lekin o'sha Instagramdan kelayotgan izohlarga, o'sha YouTube'dagi kommentariyalarga qaraganimda menimcha tashqi ko'rinish ham ozgina bo'lsa, shu toifaga kiradi. Keyin qolgani ssenariylar, chunki ssenariy rostdan ham juda ham zo'r chiqqan. Odam ko'rsa-chi, yuragigacha yetib boradigan ssenariy bo'lgan, tushunasizmi? O'shaning uchun menimcha ssenariydan baribir ham ko'proq ssenariy uchun ham odamlar ko'proq yaxshi ko'rsa kerak deb o'ylayman. Personajlarni o'z yaqinlariday qabul qilib, ular quvonsa quvongan, yig'lasa birga qo'shilib yig'lagan aziz muxlislarga hurmatimiz ramzi o'laroq serialning ikkinchi mavsumini ham suratga olishga qaror qildik. O'rtada bola bo'lsa, unda nima ayb? Bola otasiz yolg'iz onani qo'lida katta bo'ladimi? Yoshlar qilgan xatolariga sababchi ota-ona bo'ladi. Qizingizni behayollarcha qilgan ishiga ham siz sababchisiz. Siz bermagan tarbiyangiz uchun nega meni oilam javob berishi kerak? Bo'ladigan ish bo'lgan. Buni o'tgan anaqa bilan emas, davomi bilan yashash kerak, hozirgi payt bilan. Muammoni hal qilish kerak, muammoni ko'lash kerak emas yo'g'iga. Nimaga unaqa qilding? Bo'lgan ish bu bo'ldi. Demak, shunaqa bo'lishi kerak ekan. Agar hayotda bunaqa bo'lganida endi bilmayman, u holatga tushib ko'rish kerak. Juda og'ir vaziyat bu. Baribir bilasizmi, mana bu narsa bordi. Ota bilan qiz deydigan bo'lsa, endi tasavvur qilib ko'ryapman, agar qizim bo'lganida bunaqa bo'lsa, bu og'ir narsa bo'lsa kerak. Qabul qilib olishi, chunki ota baribir qiz bilan otani anaqasi boshqacha bo'ladi deb o'ylayman. Sevasi.
bog'liqligi. Har qanday serialning ikkinchi mavsumini suratga olishda jiddiy talablar bo'ladi. Kamida birinchi mavsumidagi sevimli bo'la olishni ta'minlash ilk talabdir. Aslida esa oldingisidan da yaxshi bo'lishiga ishonch hosil qilgachgina ikkinchi mavsumga qo'l uriladi. Buning o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Tomoshabinda emotsiya paydo qilish oson, uning ijobiy bo'lishini ta'minlash mushkulroq. Ayniqsa doimiy ushlab turish bu endi jamoadan professionallik talab qiladi. Xo'sh, bizning jamoa bu vazifani qanchalik uddalay oldi? Buni serialimizning ikkinchi mavsumini ko'rgach bilib olasiz. Ochig'ini aytaman, menga salbiy rollar o'ynash juda yoqadi. Salbiy rollarga men yaxshi kirisha olaman, chunki u yerda erkinlik bor, o'zingiz ham bilasiz. Erkinlik bor va lekin o'zimda dadam shu serialda qahramonlarni ijro etayotdilar, boshda qarshi bo'ldilar. Ikkinchi mavsumda nima yangiliklar bor? Muxlislarni qiziqtirgan eng birinchi savol shubhasiz shu bo'lsa ajab emas. Ha, serial ijodkorlari tomoshabinlarda shunday qiziqish paydo bo'lishiga yetarlicha asos bo'la oladigan yangiliklar qila olishgan. Aziz men senga kelma degandim. Nimaga kelding yana? Menga keladigan bo'lsa-chi, ikkalasini ham tanlamasdim. Nega? Ya, endi qarang. Men xaloni holatga tushganim yo'q-da, masalan, agar o'sha holatga tushganimda men qanaqadir xulosa qila olardim yoki Zulayxo yoki Osiyo deya olardim, lekin hali o'zimni holatga tushmaganman va o'shaning uchun tushmay turib qanaqadir xulosa qilish men uchun noto'g'ri deb o'ylayman, bilmayman hali. O'zim to'g'ri. Ikkinchi mavsumning yana bir o'ziga xos jihati suratga olish jarayonlari xorijda ham bo'lib o'tganidir. Serialni ko'rish asnosida siz seriallar vatani bo'lgan Turkiyaning go'zal Istanbul shahriga sayohat qilasiz. Quyoshli osmon, moviy dengiz va uning ustida pastlab uchuvchi oppoq bulutlarni tomosha qilib yanada zavq olasiz. Milliy telekanalda ikkinchi otani yangi mavsumini kutib oling. Bu safar bomba bo'ladi. Ikkinchi ota yangi mavsumida yangi salbiy personajni kutib oling. Tez kunda Milliy telekanalda ikkinchi otaning ikkinchi mavsumini kutib qoling. Bu safar voqealarimiz juda ham qizg'in. Ikkinchi ota serialining ikkinchi faslini tomosha qiling. Demak, premyerani kutib oling. 17 iyun 21:21 da ikkinchi ota serialining ikkinchi mavsumi bilan xonadoningiz mehmoni bo'lamiz. Serial dushanbadan jumagacha efirga uzatiladi. Bizni kuzatishda davom eting. Qaynoq yozda qaynoq sovg'alarimiz bisyor.